Assalomu alaykum hurmatli televizor ko'ruvchilar. Uyg'ur televiziyasining kundalik xabarlarini ko'rishinglarni qarshi olamiz. Çavuşoğlu'nun Uyg'urlar haqidagi bayonoti. Peter Navarro Xitoy virusiga qarshi dori ishlashni jiddiy tashabbus qildi. Amerika davlat mudofaa ministri Xitoyning dunyo tartibiga tahdid ekanligini bildirdi. General Muhammad Rizo Bekinpasha vafotining 10 yillik xotira kuni. Uyg'ur 12 muqomi haqida. Tövəndə diqqətinizə xəbərlərimizin təfsili məzmunlarında bolsun. Türkiye Tashqi ishlar ministri Mavlud Cavushoğlu Germaniyaning Myunxen shahrida o'tkazilgan 56-cı navbatlik Myunxen xavfsizlik yig'ini jarayonida Xitoy Tashqi ishlar ministri Wang Yi bilan ko'rishganda Uyg'urlarning vaziyati haqida muzokara olib borganligini bildirdi. Turkiya xabar qanunining ziyoratini qabul qilganda Cavushoğlu mayli rais Erdo'g'anning Xitoy rahbarlari bilan o'tkazgan uchrashuvlar bo'lsin yoki Birlashgan Davlatlar Tashkiloti kishilik huquq yig'inlarida bo'lsin Uyg'urlarning vaziyati haqidagi izchil andishalarni o'tirib qo'yib kelganligini aytdi. O biz ularga ochiq aytdik. Uyg'urlar Xitoy davlatining fuqarosidir. Cho'qim birinchi darajalik fuqaro muomalasiga erishish kerak dedi. Cavushoğlu Sharq Turkistonga yaqinda avatiladigan Turkiya hay'atining u yerdagi faoliyati, nalarga berib kimlar bilan ko'rishadiganligi haqida bir yurish talablarini tayyorlaganligini, bu vaqtda Xitoy bilan kelishilsa hay'at avatadiganligini bildirdi. U Xitoy tarafdan hatto Xinjiangdagi Uyg'urlar turk qon sistemasidan emas degandek safsatalar haqida to'xtalib, Uyg'urlar turkdir. Ularga turkchini biz o'rgatgan emas. Ular azaldan turkchini bizdan yaxshi biladi. Bunda qarashning tubdan xato ekanligini Xitoy tarafga do'stona shaklda yetkazdik dedi. Cavushoğlu yana Uyg'urlar bilan til, tarix va madaniyat jihatdan quyuq munosabatimiz bor. Uyg'urlarning masalasiga aralashish Turkiyaning tabiiy huquqi dedi. Shundaqla Turkiyaning Xitoyning egilik huquqiga hurmat qildiganligini ta'kidladi. Oqsaroyning savdo maslahatchisi Peter Navarro Xitoyda keng tarqalib dunyoviy tahdid yaratgan tojisimon yuqumliq nafas yo'li virusiga qarshi dorining uzunga qolmay yasalishga boshlanganligini aytdi. U bu so'zlarni juma kuni kechqurun Fox Soda kanaliga bergan suhbatida o'tirib qo'ydi. Uning aytishicha, Oqsaroy navbatda bu virusga qarshi dori ishlashni jiddiy ravishda tashabbus qilayotgan bo'lib, dorini sinab qilish va yasash ishlari fevralning oxiri yoki martning o'rtalarida boshlanadi degan. Tojisimon virus dunyo bo'yicha 72 ming odamga yuqqan. Xitoyda eng oz deganda 1780 odamning joniga zomin bo'lgan mezgilda bundoq bir dorining sinab qilinayotganligi haqidagi xabarlar bu virusdan yuqumlanuvchilarga umid bergan. Xabarda ko'rsatilishicha, Amerikadagi 5 chong shirkat kelar yil noyabrgacha 150 million kishilik vaksina tayyorlash uchun jiddiy ishga kirishgan. Ammo u bu emgakning zo'r tirishchanlik va tadqiqot talab qilganligini qo'shimcha qilgan. O Amerikadagi Gilead shirkati tojisimon virusga qarshi yasab chiqqan Remdesivir nomli bir dorida umid zo'r bo'lib, navbatda buni darhol klinikalik sinovdan o'tkazish zarurligini aytgan. Holbuki mazkur virus shiddat bilan tarqalib, og'ir tahdid shakllantirayotgan bo'lsa-mu, Xitoy hukumatı Amerika bilan hamkorlashib, bu dorini klinikalik sinov qilish ishlariga hamdamda bo'lmagan. O bu vaqtda to'xtalib mandaq degan. Biz buni hal qilish uchun boshqacha yo'l tutishimizga to'g'ri keladi. Agar biz uni qila olsak, biz kishilarni davolay oladigan bu dorini ishlab chiqarish qadamini tezlata olamiz. Amerika doiralari o'tgan hafta Xitoyga 18 tonna sahiya moddiy ashyosi avatgandan boshqa $100 million iqtisodiy yordam bergan. Ammo shundaqdimi Xitoy doiralari Amerika yuqumli kasalligining oldini olish markazi tadqiqotchilarining Xitoyga berib tekshirish olib berishiga ruxsat bermagan. Hatto ba'zi xabarlarda Xitoyning Amerika yordam bermadi deb yolg'on aytib, Amerikani o'z xalqiga yomon ko'rsatayotganligi ilgari surilgan. Amerika davlat mudofaa ministri Mark Esper Xitoyning dunyo tartibiga og'ir tahdid ekanligini bildirdi va xalqaro jamiyatning uyqusini ichishga chaqirdi. U bu so'zlarni 15 fevral shanba kuni dunyo allarining nopozliq rahbarlari qatnashayotgan Myunxen bexatarlik yig'inidagi nutqida o'tirib qo'ydi. U mundaq dedi: "Xalqaro jamiyat necha 10 yildan beri hammamizga manfaat berib kelgan dunyo tartibini Xitoyning ko'z bo'yamchilik qilib aldashlar paydo qilgan raqobatlarga qarshi uyqusini ichish kerak." U yana Amerikaning davlat mudofaa strategiyasida Xitoy Amerikaning eng negizlik raqobatchisi deb ko'rsatilganligini alohida tilga oldi. U mundaq dedi: "Davlat mudofaa strategiyamizda navbatdagi buyuk qudratli davlat bo'lish musobaqasidagi negizlik raqobatchi Rossiya emas, balki Xitoydir. Shunga diqqat markazi to'van darajalik to'qinishlardan shiddatli janglarga hozirlik ko'rishga burilish kerak deyilgan." U yana Xitoyning o'z armiyasini 2035-yilgacha zamonaviylashtirib olib, 2049-yilgacha dunyoda oldin qatorda turadigan harbiy kuch sifatida Osiyoga hukmronlik qilamiz deganligini, Xitoyning qo'shni ellarga besim ishiltib, o'z xalqini bostiradiganligini tilga oldi. U mundaq dedi: "Biz Xitoyning normal davlatga o'xshash qiliqlarni qilishini xohlaymiz. Bundaq deganlik Xitoy siyosiy va qiliqlarini o'zgartirish kerak deganlikdir." Shu kundagi yig'inda so'zlagan Amerika tashqi ishlar ministri Mike Pompeo Xitoyni ayblagan. 2020-yillik Myunxen bexatarlik yig'ini 14 fevraldan 16 fevralgacha davom qiladi. Marhum Muhammad Amin Bug'ra Hazratimning jiyani va omonati. Sharq Turkistonliklar ichidan muhojiratda generallikdan iborat eng yuqori martabaga erishgan peshqadam da'vogari.
Sharq Turkiston Vaqfining sobiq raisi, da'voning xalqaralashishining yo'lini ochgan peshqadam davlat arbobi, Sharq Turkistonliklarning Turkiyada oliy maktablarda o'qish fursatini qo'lga keltirish yo'lini ochgan va bugun da'voning oldingi sepida bayroq ko'tarib mengayotgan professor doktor Olimjon Inoyat, doktor Erkin Akram, doktor Erkin Ahmad, doktor Mag'firat Kamal, doktor Farhad Tangritog'o'g'li, doktor Olimjon Bug'da, doktor Abduxoliq Uyg'ur, doktor Ataulloh Shahyar qatorliqlarning maktabga kirib futuq qozonishida roli bo'lgan marhum Uyg'ur general Muhammad Rizo Bakini vafotining 10 yilligini duo bilan eslaymiz. Marhumning yotgan yeri jannati bo'lg'ay. Uyg'urlar uzoq madaniyat an'anasiga ega bir millat bo'lish sifati bilan dunyo madaniyat xazinasiga o'chmas tuhfa bilan qo'shgan. Ana shu tarixiy tuhfalarning yorqin namunasi Uyg'ur 12 muqomidan iborat. U Uyg'ur xalqining hayotining hamma taraflarini muzikalik til bilan ifodalab beradigan cho'ng hajmdagi buyuk badiiy qomus. Muqom atalg'usi o'zining etnologiyalik manbasining qandoq bo'lishidan qat'iy nazar, ma'lum sistemaga silingan muzika mujassamini bildiradigan xos nom. 12 muqomning bundaq tuzilish nomlari Al-Farabi, Abu Ali ibn Sina, Alisher Navoiy, Qidirxon Yarkandi, Malika Amannisa, Turdoxun qatorliq mashhur ustozlarning yetakchiligida ko'plagan muqomchilarning qizishi, to'plishi va ratlishi bilan hozir holatda qiliplashtirilgan. Shunga dunyo san'at tarixi ishlab chiqarish ko'rishi va sinfiy ko'rish amaliyoti jarayonidagi muhabbat va nafratni, rohat farog'at va jafo mushaqqatni, xushalliq va qayg'uni, orzu va armonlarni ifodalagan. 12 muqom 360 ahang, 3435 misradan tarkib topgan. U yana Uyg'ur klassik shoirlarining she'rlari, Uyg'ur xalq dostonlarining parchalari va xalq qo'shiq beytlarini o'z ichiga olgan bo'lib, ular tuvandikilardan iborat. 1. Iroq, 2. Mushavirak, 3. Navo, 4. Bayat, 5. Uşaq, 6. Ajam, 7. Özhal, 8. Panjigah, 9. Charigah, 10. Sigah, 11. Chabiyat, 12. Rak. Xabarlarimizni ko'rganingizga rahmat. Ko'rishguncha omon bo'linglar. Xayr xo'sh, Allohga omonat.